Tanlov jangini boshladik. Hamla jangini boshladik. Hozir bitta ichib ko'rib, qo'ldan kelgancha topishga harakat qilaman. Ma'lumot uchun men unchalik ko'p gazli suvni iste'mol qilmayman. Qo'ldan kelgancha harakat qilaman. Qani boshladik. Bismillah. Manimcha fanta shekilli. Ekan bu ichib ko'rmaganman men shu yangicha ta'm. Shirin qanday ta'm bor, kola bo'lishi kerak. Gazi ko'p, Pepsi bo'lishi kerak bu. Bu mojito. Yo'q, bu mojito ekan. Bu Sprite bo'lishi kerak. Nechta topgan kommentariyada yozamiz. Har kuni doimiy gazli iste'mol qilib kelaman. Bu organizmga qanday ta'sir qiladi bilmayman, lekin bu borada hammasini topaman deb o'ylayman. Qo'ldan kelgancha harakat qilaman, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Boshladik. Qanaqadir neobishniy ta'm. Shunga o'xshatdi, nok ta'mi keldi ozgina. Bu adashmasam Fantaga o'xshatdi, apelsin ta'mi bor. Bu shakari ko'proq как Pepsi. Kolan ta'miga o'xshadi, chunki gazi ko'proqligidan shunaqa. Buni aniq topdim deb o'ylayman, ya'ni mojito. Bu yerda menda faqat monjum qoldi. Ya'ni monjumga o'xshamayapti lekin. Menimcha men adashtirdim deb o'ylayman. Kola bu yerda, bu monjum menimcha bu yoqda deb o'yladim. Yana ham adashgan bo'lsam uzr. Qani nechta topganimni kommentariyaga yozing. Keyingi ishtirokchi aynan siz bo'lishingiz mumkin.